Assalomu alaykum azizlar. Qaynona TV'ga xush keldingiz. Bugun sizlar bilan yufkali bichak tayyorlaymiz. Juda ham oson va mazali taomlardan. Buning uchun bizga ismaloq, piyoz, sut, tuz, un, qaymoq, yog' kerak bo'ladi. Va boshladik. 250 ml sut, sutga tuz solib olamiz tabga qarab. Va idishimizga un soldim. 3 stakan un soldim. Mana shu sutga to'g'ri keladigan qilib va aralashtirishga qo'yamiz. Xamir tayyorlab olamiz. Men xamirni qo'lda tayyorlamadim. Bemalol qo'lda tayyorlashimiz mumkin. Qattiq xamir qilinmaydi, yumshoqqina. Normal xamir qilib olamiz. Onson sutga juda ham chiroyli xamir chiqadi. Suvga tayyorlasak ham bo'ladi. O'zimizga xohlaganimizni qilib. Men sutga tayyorladim. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. 15 minut tindirib qo'ydim. 15 minutdan keyin olib, bo'laklarga bo'lib olamiz. Qanaq kattalikda qilishimizga bog'liq. Va dumalochalar qilib, yana xamirimizni dumalochalar qilib tindiramiz 5 minut. 10 minut, 5 minut tindirib qo'yishimiz mumkin. Mana dumalochalar qilib qo'ydik va bu yerda nachinkasini tayyorlaymiz. 1 kilo ismaloq va bitta katta piyoz ishlatdim. Piyozimizga kichkina bo'lsa 2 turda ishlatishimiz mumkin. Piyozimizni maydalab to'g'rab olamiz. Va ismaloqlarni maydalab olamiz. Mana menda ismaloq olmaydi, kichkina-kichkina, bu yerda shunaqa bo'ladi ismaloqlari. Kichkina-kichkina. Ismaloqlarni to'g'rab oldik, tuz sepib aralashtirib qo'yamiz. Men har doim shunaqa qilaman. Tuzlab, mana aralashtirib, yaxshilab aralashtiramiz. Tuz hamma tomoniga tegishligi kerak. Chunki suvlarini siqib olamiz, o'shaning uchun suv ajralishiga yordam beradi tuz. Qozonimizni qizdirishga qo'ydim. Va 100 ml atrofida yog' soldim. Mana piyozlarni solib, piyozimizni qizargungacha qovurib olamiz. So'lagungacha. Yaxshilab aralashtirib, aralashtirib. Mana qizarib so'ladi. Endi tuz sepamiz. Tuz tabga ko'rib va zira sepib yubordim. Aralashtirib olamiz. Bu yerda ismaloqlarimiz tuz sepib qo'ygandik, ancha so'lib tayyor bo'lib turibdi. Mana ismaloqlarni qo'limizga olib, mana yaxshilab siqamiz ichidan suvi chiqib. So'rib qoladi, ko'rganingizdek. Va piyozlarni ustiga qo'yaveramiz, solaveramiz. Mana hammasi shunaqa pishib olamiz. Suvini solmaymiz. Yaxshilab aralashtirib yubordim. Ikkita siqib solganimdan keyin va qolganlarini ham xuddi shunaqa siqib soldik. Yaxshilab aralashtiramiz de. Ismaloq juda ham nozik bo'ladi, tez so'liydi. Mana aralashtirib olib, idishga ovolamiz issiq qozondan. Soviydi bu. Va juda ham ko'p so'lib ketmasligi kerak. Ismaloq shunaqa o'zi nozikkina. Xamirlarimizni yoyratib olamiz. Xamirimiz yumshoq. Juda ham tez-tez yoyirib ketaveradi. Ikkitasini bitta qilib yoyish kerak. O'shanda oson yoyiladi har doim. Yana tovani tagini yoqib, tovani qizdirishga qo'yib qo'ydim. Buni yoqda qovurmaymiz. Faqat ozgina
tovamizni yog' suramiz edi, shotka bilan. Bo'ldi. Shunda qo'yib qo'yib, tagini pastroq qilib, baland olovda emas, pastroq olovda qopqog'ini 1 minut, 2 minut yopib pishirib olamiz. Tovon o'zida pishadi. Tayyor bo'ldi. Xamirlarim. Mana ingichka qilib yoyishimiz kerak. Sal qalin bo'lib ketgan joylarni yoyratib olamiz. Va nachinkalarni solib, girdigi ozgina anaqa qo'limni namlab, xamirni girdigi qo'limni namlab tek qizdirib yoraman. Yaxshilab yopishishligi uchun. Mana ozgina namladim. Bo'ldi. To'g'imizni yog'laymiz edi. Tagi balanddan pas. Olo. Baribir tekshirib ko'rdik, qanaqaligini. Navichet illarimizni solib, qopqog'ini yopib qo'yamiz. 2 minut atrofida qurib, o'zi girdilari mana boshqacha bo'ladi, o'zgaradi ranglari. O'shanda tegi ham pishgan bo'ladi. Ag'darib olamiz. Yana qopqog'ini yopib qo'yamiz 2 minutda. Qarab tekshirib turishimiz kerak. O'tib ketishi ham mumkin. Ayniqsa birinchi mana shunaqa pishirayotganda tekshirib turishimiz kerak. Mana mamna qaymoq ishlatdim. Menda rosa suyuq qaymoq. O'shanga 250 g qaymoq ishlatdim. Mana ko'rganingizdek, quyuq bo'lsa, qaymoq surib qo'ysak ham bo'ladi. Qaymoq surib, har pishganida mana shunaqa qilib ustini yopib qo'yaveramiz. Ketma-ket. Qaymoqqa yumshab, mazalari juda ham chiroyli bo'ladi. Mana pishib tayyor bo'ldi. Lekin yumshoqqini mazali. Va ichidagi ismaloqini rangi o'zgarmagan. Mana xuddi o'sha yam yashilligicha turibdi. Suvini chiqarib olishimiz kerak. Hammaga yoqimli ishtaha. Sog' va omon bo'ling. Siz ham tayyorlab ko'ring. Rahmat.